Assalomu alaykum do'stlar. Sizlarga hozir ham o'zimni ishim bo'yicha ozgina narsa bo'ladi. Tushuncha berib o'tib ketaman. Bu narsa devorga bo'rttirib yasaladi, qalin qilib. Bo'rttirib yasaladi. Bu oddiy chizishdan ko'ra ancha murakkabroq bo'ladi. Chunki binolarda oralariga svet o'rnatiladi, bu yoqlarga svet qo'yib chiqiladi, hamma narsasi qo'shimcha ish. Oddiy chizishdan ko'ra ancha qiyin desa ham bo'ladi. Keyin bu narsani nomi barelyef. Bu narsa oldin bo'rttirib yasab, loydan keyin usti bo'yab chiqiladi. Bunga ham alohida vaqt ketadi. Svet o'rnatishga ham alohida vaqt ketadi, yasashga ham. Shunaqa ma'lumot kimga qiziq bo'lsa, profilimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Rasm chizish, rassomchilikka oid tushunmagan savollar bo'lsa, tushuntirib o'tib ketiladi. Bu ishimiz Toshkentda. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Hamma viloyatga chiqib ishlarni bitirib beramiz.